Qashqadaryo viloyatida xalq dardi bilan yashaylik shiori ostidagi xayriya aksiyasi o'tkazildi. Ushbu aksiya temir daftar ayollar daftariga kiritilgan ko'plab ehtiyojmand oilalar, imkoniyati cheklangan insonlarga hayot quvonchini hadya etdi. Respublika ixtisoslashtirilgan kardiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Qarshi filialida xalq dardi bilan yashaylik shiori ostidagi xayriya aksiyasi qanchadan qancha oilalarga quvonch baxsh etdi. Aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash İhtiyojmand fuqarolarga yuqori texnologik tibbiy xizmat ko'rsatish maqsadida temir daftar hamda ayollar daftardan o'rin olgan 17 nafar fuqaro uchun saxovat va ko'mak jamg'armasi hisobidan 495 million so'm mablag' ajratildi. Ular uzoq yillar davomida yurak xastaliklaridan azob chekib kelishgan. Murakkab jarrohlik amaliyotlari o'tkazish uchun ketadigan mablag'ni topishda qiyinchiliklarga duch kelishgan. Viloyat hokimining onlayn murojaatlar manziliga yordam so'rab yozgan arizalari e'tiborsiz qoldirilmadi. O'rtacha 20 million so'mdan 35 million so'mgacha mablag' talab qilinadigan operatsiyalarning barcha xarajatlari saxovat va ko'mak jamg'armasi hisobidan qoplanadigan bo'ldi. Qashqadaryo viloyat hokimligi tomonidan beminnat xayriya aksiyasi e'lon qilinib, yurak qon tomir kasalligi uchragan bemorlarga 500 milyonga yaqin pul ajratildi. Biz mana shu bemorlarni bosqichma-bosqich sog'lomlashtirib, oila davrasiga sog'lom tarzda qaytarishga biz harakat qilamiz. Albatta, bunaqa yuqori texnologik amaliyotga ihtiyoj bo'lgan bemorlarimiz Qashqadaryo viloyatida hali ko'pchilikni tashkil qiladi. Bugungi boshlangan aksiya davom etadi. Masuda Qurbonova 16 yoshidan buyon yurak tug'ma nuqsoni bilan qiynalib yashaydi. 4 nafar farzandi bor. Turmush o'rtog'i ham issiz. Shifokorlar jarrohlik amaliyoti bilan sog'ayishi mumkinligini aytishgan. Ayni paytda murakkab jarrohlik amaliyotini o'tkazish uchun tekshiruv jarayonlari amalga oshirilmoqda. Toshkentga 2015 yil borganimda yurak parakdi. Tashxis qo'ydi. Katta mablag' kerak ekan shu operatsiya bo'yicha. Bizlarda unday katta pul yo'q. Umidimni ham uzgan edim. Meni operatsiyam uchun katta pul ajratib berdi. Juda xursandman. Men ham sog'ayaman. Balalarimni oldiga qaytaman. Oldin Qashqadaryoda bunday murakkab jarrohlik amaliyotlarini o'tkazish imkoniyati yo'q edi. Bugun esa filialda eng zamonaviy tibbiy asbob-uskunalardan tortib, xorij davlatlarida tahsil olgan malakali mutaxassislar bor. Ayni paytda ushbu tibbiyot markazida koronografiya, stentlash bo'lmachalar va qorinchalar aro to'siq nuqsonlarini okklyuder yordamida bartaraf etish, aorta koronar shuntlash, yurak ortirilgan nuqsonlardan klapanlarni protezlash singari qator murakkab operatsiyalar amalga oshirilmoqda. Bizlik Ulashoy Rasulova ham yillar davomida qiynab kelgan kasallikdan forig bo'lish imkoniyati tug'ilganidan mamnun. Operatsiya qilish kerak deyishdilar. Operatsiya xarajatlari uchun 25 million pul kerak ekan. Oilaviy sharoitim qiyinchilik uchun shu pulni men topa ololmadim. Viloyat hokimligi tomonidan mablag' ajratilibdi. Sog'ayib ketaman nasib bo'lsa ballarim bo'lsa, oilam bo'lsa. Viloyatda yurak qon tomir kasalligi bilan og'rigan bemorlar soni 80 ming nafardan ortiq. Ularning 2 ming nafari yuqori texnologiyali jarrohlik amaliyoti o'tkazishga muhtoj, imkoniyati cheklangan, ehtiyojmand, temir daftar va ayollar daftardan o'rin olgan fuqarolarni qo'llab-quvvatlash, ularning sog'ligini tiklashdek xayrli ish davom etadi.